Mast aylading, sarmast aylading meni, yuragginamga ishqni joylading. Bilyard shaybasi bilan soqqani uramiz, gol. Shunaqayam iflos oyna bo'ladimi? Mana senga, mana. Hiq, tfu, tufugim ham sendan toza. Nima bu maynavozchilik? Tez tez qimirlasalaring bo'lmaydimi? Bo'ladi, lekin tez ishladik nima, sekin ishladik nima, baribir oyligimizni oshirmayapsiz. Yaxshi, men bilan yuringlar. Oyliklaringizni qanchaga oshirishimni o'zlaringiz belgilaysiz. Mana bu idish orqali aniqlaysiz. Rozimisiz? Rozimiz. O'yinni boshlashimiz uchun 1 soat ichida hamma joyni chinniday qilishlaringiz shart.